Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. İmam Bukhari rahmetullahi aleyhinki Sahih Bukhari namlı kitabındaki dersimizdeki bugünkü devamında İmam Bukhari Hazretleri bunda tövende kişiler mescitten ötken vaqtida okuyanınki tığları ya Kur'an'ınki tığlarını ilivtiş, soğur ötiş hakkında toxtulup Bu 251 numaralı hadis. Bu hadiste İmam Bukhari Hazretleri Qutayba ibn Sa'id bizge hadis sözlep bergen dedi. Bu zat dedi bizge Sufyan hadis sözlep bergen dedi. Sufyan dedi men Amrga mundaq degan edim. Jabir ibn Abdullah'ның mundaq deganligini anlaganmiding? Jabir bu yerda deydi. Bir odam masjiddan o'tgan bo'lsa, u odamda qurol bo'lgan bo'lsa, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam u odamga qurolingni tig'ini ching tut, qurolingga aziz bo'l deb mushta deganligini anlaganmiding dedi. Bu raviylarningki asosan tarjimali boshda o'tgan. Hamda Qur'onni masjidga kirgili bo'lsinmi, durust bo'lsinmi, lekin bu yerda Qur'onniki tig'i, mayli qilich bo'lsin, qilichning tig'i bo'lsin, mayli Qur'onning shu bellaglik o'qlari bo'lsin, buni ilitishning muhimligini eskartib o'tadi. Chunki bu boshqalarga tasodif yo'qdan ziyon aziyat bo'lib qoldigan avvallar bo'lib qolmasin degan maqsad bunda yo'ritilgan bo'lsa kerak. Bu hadisda ondan başqa har qandaq odamga ziyon zahmat yetish imkoniyati yoki daxl tarz bo'lish ehtimoli bor har qanday narsalardan saqlanishning muhimligini eskartish bilan birga bu yerda Imom Buxoriy rahmatullohi masjiddan o'tganda deb buni qayd qilgan. Amaliyotda masjid bu yerda odamlar ko'proq bo'ladigan o'rin. Odamlar to'plashigan 5 vaqt muhim o'rin. Shuningdek odamlarga ziyon zahmat yetishni oldini olish uchun deyilgan. Amaliyotda bu masjidlar emas, har qanday odam bor ko'p o'rinda. Mayli bozorlar bo'lsin, mayli yig'ilish o'rinlari bo'lsin, har qanday o'rinda buni diqqat qilish muhim hamda. Tövendeki hadis hamda masjidlarda yurish, masjidlardan o'tish, masjidlarni yo'l qilish masalasida İmam Buxoriy Hazretleri bizga Musa ibn İsmail hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu zat bizga Abdulvahid hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu Abdulvahid dedi bizga Abu Burda ibn Abdullah hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu zat dedi men Abu Burdadan o kishi dadasidan anglagan edim dedi. Buning tarjimali boshda o'tgan asosan bulamda dada bola urug' tuqqanlar raviylarning birisi. Bu kishi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni bayon qilib kimiki bizning masjid bozorlarimizdan o'ssa dedi qurol yaroq bilan. Qurolning tig'i hazi bo'lsin. Qurolning tig'i musulmonga ziyon zahmat yetkazmasin deb shunaq degan. Bu hadisdan hamda qurol yaroq tig'liq narsalarni odam bor so'ringa kelgan vaqtida diqqat qilishning muhimligini eskartib o'tdi. Undan boshqa yana bir muhim nuqta bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning bu so'zlari bu hadis nima degan vaqtda bir adab, axloq, qoida, yo'sin, ibodat, u ajoyib bu odamning musulmonning turmushi shunda ratsilgan. Bu hadislar ma'lum bo'lsa, Qur'on va hadisning ro'ylarla ma'lum bo'lsa, hayotimizda hech qanday bir g'ashlik, hayotimizda hech qanday bir azorchilik, hayotimizda hech qanday bir ixtilof yuz bermaydi. Hammamiz shunga eslab mang'algan vaqt. Tövende İmam Buxoriy Hazretleri hamda masjidlarda she'r o'qishniki hukmi haqida to'xtalib, bizga Abul Yaman hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu Hakim ibn Nafi nomi bilan mashhur bo'lgan İmam Buxoriy Hazretning ustozi bo'ldi. Bu zot dedi bizga Shuayb xabar bergan dedi. Shuayb ibn Abi Hamza nomi bilan boshda o'tgan. Bu zot İmam Zuhriy rahmatullohi alayhi bayon qilib, İmam Zuhriy dedi menga Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Avf xabar bergan dedi. Bu Abdurrahman ibn Avf'ninki o'g'li Abu Salama. Bu zot Hasan ibn Sabit al-Ansari'ning Abu Hurayre'ni guvohlik tortib bundaq deganlikni anglagan ekan. Hasan ibn Sabit Abu Hurayre'ni guvohlik tortib o'tdi. Chunki Hasan ibn Sabit she'r o'qigan vaqtida keyingi mezgillarda masjidda bir qism sahobalar bu qilmishni yomon ko'rgan, yoqtirmagan. Sen masjidda she'r o'qimsa nima qilg'ayshing degan. Shu vaqtida Abu Hurayre'ni guvohlik tortib, Allohning nomi bilan so'raymiz sendan.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin mundaq deganligini anlaganmiding Abu Hurayra? Ey Hasan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e vakalatan kafirlik cevap bere, bularni hajv qila degan. Shu gapni sen anlaganmiding? Ey Allah, bu Hasanni Ruhul Quddus bilan qo'llig'in degan gapni sen anlaganmiding degandan Abu Hurayra ha degan. Chunki Ömer ibn Xattobning zamoni bo'lsa kerak, ya'ni Rasulullohdan keyingi paytlarda masjidda shir o'qiganlik uchun Hasan ibn Sabitni Ömer ibn Xattob roziyallohu anhu ayıplagan. Sen bu masjidda shir o'qamsan, mushtaq qilamsan degan ekan. Abu Hurayrani guvohlik tortib ekidib bu so'zni o'qigan. Ba'zi bayonlarda sendinmi yaxshi odamning huzurida o'qigan masjidda deganda, sendinmi yaxshi odamning huzurida o'qigan deydi. Ömerga haq tuyg'usidan kuchlik raddiya beryapti-da bu yerda. Endi bu bir qism hadislarda mesela shir o'qimaslik haqida masjidlarda hadislar kelgan. Undan boshqa bir insonniki ichi shir bilan to'lgandan qanjaranga to'lgan yaxshi degandek hadislar bor. Bunda hadislar bilan bu hadislarni biz qanday bog'lashtiramiz degan vaqtida bu umuman bu yerda cheklanayotgan shir qabila orasidagi bir-birini mufaxir qiladigan, faxrlanadigan, bir-birini hajv qiladigan, tushiradigan, masxir qiladigan bu tipdagi she'rlarni umuman mayli masjid, mayli g'ayri masjid har qanday o'rinda cheklandi. Shuningdek, she'r temisi qarab buning durust emas bekitildi, hargizmi degichiga qarab emas. Xuddi gapning yomoni yaxshisi bo'lgan o'xshash, she'rningmi yaxshisi va yomoni bo'ladi. Shuningdek, bu yerda yaxshi she'r bo'lsa, millatni, vatanni, dinni, adab axloqni kuylaydigan she'rlar bo'lsa, buni o'qisa, yoki masjidlarda o'qisa, deklamatsiya qilsa, bu durust, bu yo'lliq. Lekin insonlar orasiga aziyat ilib keladigan, ixtilof ilib keladigan, boshqalarning o'rtasini buzadigan, iftixor, bunday yurtvozlik asosida, masalan, asosiy she'rlar bo'lsa-mi, ya'ni bu cheklandi demoqchi. Bugungi darsimiz mushakchi bo'lg'ay. Undan boshqa masalan bu shu she'r o'qimaslik haqida masjidda 4 xalifalar, 4 imomlar davrdimi turli ko'z qarashli bo'lgan. İmam Malik, Ebu Hanif, İmam Şabi, İmam Ahmed, İmam Neve, İmam Evza, İmam Şabi qatarlıq meşhur, mu'tabar ulamalar agar buningda hajvi bo'lmasa, yomon so'z bo'lmasa, adab axloq zitganmasa, boshqalarning yuz obro'yini to'kadigan ish bo'ladi deb shundoq degan. Bir qism ulamalar buni makruh deb qaraganlar bo'lgan. İbrahim Naxayi, Masruq qatarlıq. Endi yuqorida bu raviylarning hammasini tarjimalar o'tgan, yo'q lekin Hasan ibn Sabit'ninki tercümalı başta okunmagandektir da. Hem de Hasan ibn Sabit'e gelsek, bu nayet büyük sahabe. Ensarilarning Hazraj kabilesinden buludu. Abul Valid Hasan ibn Sabit ibn Munzir'il Hazraji el-Ensari deyimiz. Arap şairi. Meyli cahiliyette olsun, meyli İslamiyette olsun. Bunda nemunilik nayet kat şairlarınki bir hesaplandı. Çünkü İslamiyet'in burumu bu adam şu Şam diyardaki Gassam padişahlığı berip keladigan şulardan alaqısı var. Gassam padişahlıkları bilen köp ilim birim münasebetleri var bunda. Büyük sahablarınki biri. Müslüman bolgan diken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki şair bolgan bir kişi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tug'ilishdan 8 yil burun tug'ilgan. Yani demek Resulullah'dan 8 yaş çoğun degan buludu. Bu adam cahiliyette 60 yıl, İslamiyette 60 yıl yaşagan deyildi. Ondaqda neçil yaşapta 120 yıl ömür görgen degen boladı bu adam. Özü cahiliyette buna aytebek özün kimde ornu var, hürmeti var, cemaat erbabı. İslamiyette mi özü sahablar işidike, Müslümanlar işidike bir cemaat erbabı sanıldı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özünki şair kılıp bu kişini özüge şair kılıp bekitip algan şairun nebi şair Muhammed ibn Abdullah degandek sifatlar var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu kişiga hürmet yüzüden bir Mısır Kıptisi bir kız oldu dedekne hediye kılgan vaqtida Sirin yani şiirin yak Sirin ismi bilen meşhur. Muşna Hasan ibn Sabit'e bergen. Hasan ibn Sabit muşna elip muşundan Abdurrahman isimli bir oğul perzent görgen.
Yani bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki bacısı hesaplanıdı. Çünkü Resulullah'ın ayali Maria Kıptiye'nin sınırlısı oldu bu ayal. Bu kişi İslamiyet'ten burun cahiliyet devrimi şu kabile arsızlıkı uruşlarda teşvikat rolunu oynagan bu adamlık işlerleri. Özün kabilesini, Hazret kabilesini uruşqa ündeydigan, şularniki mefhare, iftixarlarını namayan kılıdigan, baturluqını gösterdigan şiirlarni köp okugan. Özün şiiri talantınınki yuqurluqi, til edebiyatdaki qabiliyetinin zorluqi bilen bu adam şu Irak'taki Hira padişahlığı ve Şam'daki Gassan padişahlıqlarla nayt köp alaq qilib, şularni ba'zilarini maqtaydigan, ba'zilarini hajv qiladigan, şu arqılıq padişahlıqki qo'llashi, tartuqlarga erishgan buyuklarniki biri. Hamda İslamiyet kelgandan bu ansarlarniki musulmon bo'lganligini anglagandan keyin bu kishigami bir islomning nuri qalbiga singib kirib, bu o'tkir til orqali payg'ambarimizni, islomni maqtaydigan, kofirlarni, yahudilarni hajv qiladigan bir tashviqot kuchiga aylangan bu odam. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir günü ensariler degende bu koralları bilen Resulullah'a yardım bergen kişiler tilleriyle yardım beremez mi degende Elsan ibn Sabit men yardım berme ya Resulullah degen. Men yardım bermedi. Müştilim bile yardım berme degen Peygamber sallallahu. Bu söz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bek xursand kılıp etki. Elsan ibn Sabit özü beden kurulması acizrak mı ya ki qo'rqinchoq ekanligi ifodalangan. Chunki Uhud g'azotida qatnashmagan bu odam. O'zining ojizligi. Hatto mesela Resulullah'niki bir hamısı batamni tuturib matashni ata kafir degan vaqtda men qo'rqayman degan. Lekin o'zining tilining o'tkirligi, tilining fasahati bilan bu urushga yordam bergan. Resulullah'niki tashviqotni qilgan. Shu vaqtda tashviqot she'r arablarning ichida. Şoňlaşqa Janabi Resulullah Hasan Sabitqa Qurayşlarni hajv qilgin. Bularga biz bunda ok quralatqandymmy qattiq dedi gep. Hajv qilgan vaqtda şerning kuchi qural kuchidanmi yuqori degan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Şoňa bu Hasan Sabitninki şerleri köpleri hajvileştirish asosida yozilgan. Ondan başqa bir qism şerleri Ansarlarni maqtaydigan, Resulullahni maqtaydigan cahiliyetki bir kısım Gassan padişahlarını, Irak'nın Nu'maniler padişahlıqını ve ondan başka Arap beylerini maqtaydigan bir kısım şerleri bolgan. Haraq sorularını maqtagan şerlerim bolgan, gazellerim bolgan. Bu fakat İslamiyet'in burunqi işleri. Ama İslamiyet'ten kim fakat İslamni, Ensarlarni, Resulullah'ni maqtaydigan şerlerini köprek yezip çıkan bu adam. Şoňlaşqa hamda Hasan ibn Sabitninki şiiri basqıçını biz 4 basqıçga bölsek bolady diýme. Birinji meselen Gassan padişahlygy bilen bolgan alaqysy. Bu wagtdyki şiiri, efkar, pikirleri başqaça. İslamiyet kirgendan keyin maqtaş düşünbekrek algan. Ansarlarni we ondan başga kabile ara bolgan. Meselen şu Ensarilarning ichidagi Ensari bo'lishdan burun Aws bilan Hazraj orasidagi turli adovatni, urushni mazmun aks etgan. Onundan başqa da hajvi qatorliq avvaldan bo'lganda, masalan bu hajvilash faqat shu Qurayshlarni bakrak, anda bir qism Yahudilarni hajvilashtirgan avvallar yuz bergan. Bu büyük Hicriye'ninki 40. yıllar etrafında ba'zileri deydi. Muaviye'nin zamanında ölüp ketken değildi. Ondaqtan müşahede ölüp ketiş farkı 10 yıl, 15 yıl etrafında fark var deyişik boldu. Vallahu alem. Şoňlaşqa Hasanettin Sabitning täsiri uçurgan bugünkü ýaňy zaman şairlerden Palestin şairi Selim Yaqubi Hasan Palestin dep atap özüni halkning bergen namym şu. Özge bir edebi taxallus qılıp kullangan. Hasan Palestin dep. Bu kişiniki hem de hadis ilmiga qoşkan töhfler qatarında nurgun kişiler ustaz tutkan bu kişini. Mesela Bara ibn Azib deyimiz, Brahman ibn Sakhr deyimiz, Urvat ibn Zubayr deyimiz, bir kısımlar tabi'in, bir kısımlar sahabe. Şundaqla hem de bu kişi özü ayeti
faqih sahabi qatıldı. Qatarda sanıldı. Chunki hamda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan bir qism hadislarni rivoyat qilib, shu bugungi kunga bizga yetib kelishiga bu odam sababchi bo'lgan. Bugungi darsimizda mushayich bo'lgan va sallallohu alayhi va nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajmain.